أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سوال بردلر انترنت كه اوزلرنه سورتلرنه قويب وليدگن ايو خزلرگه برار آيات حدثلردن گپرين دبتلر حقيقتن ها بو مسألة mimma amma va tamma bihi al-balwa hamma yoqda bir umumiy baloga aylangan narsalardan min g'ayri nakir hech kim bu masalani bir inkor qilay demaydi va insonlarga hattoki odatiy narsaga aylanib qolgan va insonlar bir-birini aldab yuradi ham hattoki shu bilan ya'ni bir-birini aldab yuradi deganimdan maqsad o'zini bir haqiqiy holatini emas haligi suratini boshqacha bir ajoyib tavr suratlarda qilib chiqarib qo'yib o'zini bir boshqacha odam ko'rsatib gohida mana erkaklar ham o'ziniki bo'lmagan narsalar bilan faxrlanib ya'ni bir qimmatbaho mashinani oldiga borib rasm tushib olib uni qo'yib qo'yadi go'yoki ya'ni shu o'ziniki deganday qilib kibr quruq ochiqchasiga uni ustiga o'zida bo'lmagan narsa bilan kibrlanish yoki qimmatbaho bir uylarni oldiga borib tushib oladi qo'yib qo'yadi suratini. Bu Rasul sallallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar. Uch toifa borki Alloh qiyomatda ularga qaramaydi, nazar ham solmaydi, gapirmaydi deganlar. Shu darajada bir past odam bo'lganligi uchun. Shulardan biri a'ilun mustakbir deganlar. O'zida yo'q hech vaqo, lekin shu kibrlanadigan odam deganlar. Inson nimasi bilan kibrlanadi? Mana kibrlik odam, agar dunyosi bor odam bu ishni qilsa-ku tushunardiz. Ha shu dunyosiga kibr qilyapti derdiz. Lekin o'zida yo'q narsa bilan kibrlanish bu nihoyatda yomon gunoh. O'zida yo'q narsani o'zinikidek qilib kibrlanish. Mana shuna qilib qimmatbaho mashinani oldiga borib suratga tushib o'ziniki deganday qilib qo'yib olish. Qimmatbaho qasrlarni baland-baland uylarni oldiga borib tushib o'ziniki deganday qilib qo'yib olish. Riyo keyin odamlarga o'zini ko'z-ko'z qilish. Ayollarda ham xuddi shunday. O'zi hayotda bo'lmagandek qilib o'zini ko'rsatib rasmini qo'yib olish. Yoqda kerak bo'lsa suratini oqartirib, chizib, bo'yab, har xil Photoshoplar qilib rasmini qo'yib olish. Mana bunaqa narsalar. Bu birinchidan odamlarni fitnalantirish. Ikkinchidan o'zida bo'lmagan narsa bilan faxrlanish bu ham. O'zida bo'lmagan narsa bilan faxrlanish. Uchinchidan islomda bo'lib turib johilona hayotga targ'ib qilib qiziqish. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana bu insonga ham qiyomatda Alloh qaramaydi deganlar. Mubtaghin fil islom sunnatul jahiliya. Islomda bo'lib turib johilona yo'llarda istaydigan odam. Ya'ni bu kim qiladi bu ishni? Mana shunaqa qilib o'zini reklama qilishdi. Johillar qiladi. Ya'ni johil erkak, johil ayollar qiladi. Endi musulmonman degan erkaklar, musulmonman degan ayollar shu kibr uchun, faxr uchun o'zini hech boshqa yerda ko'rinmagandek qilib har xil holatlarda o'zini go'yoki masalan gohida kerak bo'lsa ibodat joy qilib ko'rsatib ham har xil narsalarni qo'yib olishlik bu yarashmaydi. Musulmon erkagiga ham, musulmon ayolga ham yarashmaydi. Shunchidan endi yuqorida aytganimdek, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda mana: "Innal mar'ata idza aqbalat aqbalat fi surati shayton va idza adbarat adbarat fi surati shayton" deganlar. Agar ayol kelsa shayton suratda keladi, chiqsa shayton suratda chiqadi deganlar. Yoki boshqa o'sha rivoyatda avvalida agar shayton chiqsa, shayton agar ayol uydan chiqsa, shayton uning izidan tushadi deganlar. Nega? Chunki ayol bilan insonlarni yo'ldan uradi. Endi mana bugungi kunda uyda juda o'tirgani bilan, lekin shunaqangi uzun suratni qo'yib olsa, mana shu hadisda aytilgan ma'noga kiradi. Chunki o'sha mana bu internet bormi, shu WhatsApp bormi, Telegram bormi, Facebook bormi, o'shanga kirgan odam oldan chiqib tursa, shayton degan. Buna chiqqan odamni oldidan chiqib tursa shayton degan. Unga kirsa ham rasmi turibdi, bunga kirsa ham rasmi turibdi. Hamma yoqdan rasmi chiqib turadi. Mana bu narsa shayton degan. Nima degan ayolda shayton deyish? Ayol shaytonga aylanib qolgan degani emas. Ayol shayton undan foydalanyapti degan. Odamlarni yo'ldan urish uchun shayton undan foydalanyapti degan. Bu johilona odatki Oysha radhiyallohu anha aytadilar, johiliyatda ayollar suyuq ayollar bo'lsa eshigiga bir belgi qo'yib qo'yardi. Ana shu belgini bir bayroq qilib qo'yarmidi, bir narsa qilib qo'yardi. Ko'rgan odamlar deydi.
Keyin mana shu belgini ko'rib, shu yerda bir yomon ayol borligini bilishardi-da, haligina eshikni taqirlatib, fahshlik bir buzuqlikka o'sha yerga kirishardi degan. Endi bu hozirgi mana shu internetga qo'yilayotgan narsaga qarab odamlar odamlarning shaxsiyatini aniqlab olyapti. Shunaqa bu hozirgi zamon. Mana shunaqangi WhatsApp'igami, Telegram'igami qo'ygan, Facebook'igami qo'yib olgan rasmiga qarab uni haligi kimligini go'yoki aniqlab olyapti. Shunga qarab haligi muomala qilyapti. Bu narsa ham aslida o'shanga o'xshab qoladi. Shuning uchun bu mutlaqo mumkin emas. Aslida Alloh taolo oyatda aytgandek, vaqordan fi buyutikunda degan ayollarga, ya'ni uylaringda viqor bilan turinglar degan. Mana bu xislat shu oyatga teskari chiqadi. Ya'ni uyda turishlikka. Chunki ayol o'zi uyda o'tirgan bo'lsa ham surati butun olamga tarqalib yurgan bo'ladi. Bu narsaga gapirilsa gap ko'p. Endi mana savolda oxirida aytdilarki, kim ko'rib ketgan azobda yoki boshqani deyapti bu gaplarni gapirsaydi. Endi unaqa odam bo'lsa, ularga gapirib o'tirilgani aslida foydasi yo'q. Hali bu qiyomatga ishonmaydigan odam bo'lsa, hali bu azobni kim ko'rib ketgan degan odam bo'lsa, va ma tughnil ayatu wan nuzur an qawmin la yu'minun. Alloh taolo aytganidek, bular hali u iymon keltirmagan qavm bo'lsa, ularga ogohlantirasizmi, oyatlar keltirasizmi, ularga bu befoyda degan. Vallohu a'lam.